prezident mirziyoyev qizi shahnozaxonga alohida bir vazirlik ochib berganini bilasizmi bu yana men tarozibon malohat assalomu alaykum azizlar bugun yana bir marta xafa bo'ldimda xalqimizdan bir bolalar bog'chasida faoliyat yuritadigan tanishim menga xat yozibdi o'sha şey, bolalar bog'chalaridagi yeb ketdilar ichib ketdilar aftodahol hall, holat haqida e, yozg'irib yozibdi ey malohat siz uzoqdasiz sizga hech kim hech narsa deyolmaydi mana shularni hmm, ko'rsatuv qiling mana shular haqida gapiring bolalarni oziq ovqatidan tortib hamma hamma narsa xarob gapiring deb men aytdim a ho'p men gapiraman lekin menga fakt kerak fakt kerak hech bo'lmasa agar bilaman sizga bosim bo'ladi o'zbekistonda ishsiz qolasiz taqibga olinasiz hech bo'lmasa ovozingizni o'zgartirib beraman intervyu bering audio intervyu bering hech bo'lmasa ovozli suhbatlashaylik tasvir orqali suhbatlashmasak ham mana shu aytayotgan gaplaringizni hikoya qilib bering men aytganimni qizig'i yo'q tomoshabinlarga e mana bumi deydi anovimi deydi vatangado xalq dushmanimi deydi alam qilganidan gapiryapti deydi o'zi deydi o'zbekistonga kelmasa qayerdan biladi bu narsalarni tomat qilib ichidan to'qib ertak aytib yotibdi qunduz bobo ertaklarini deydi shuning uchun intervyu bering deb yolordim yo'q deydi qo'rqaman deydi gapirmayman deydi axo'p u gapirmasa sen gapirmasang ular gapirmasa omma miq etmasa bu jamiyatni o'zgartirib -tə bo'ladimi a bilaman men ham bolalar bog'chasida ahvol qanaqaligini Ana u e, kimidi shin degan koreys ayolimidi o'zbekistonda maktabgacha ta'lim vaziri o'shani tanqid qilmagan odam qolmadi falon si'mni e, yeb ketibdi falon so'mni talon taroj qilibdi ichib ketibdi kozo e, edi jazo edi deb lekin hech kim pishagini pish demaydi deyolmaydi ham nimaga chunki chunki maktabgacha ta'lim vazirligini shavkat mirziyoyevni o'zi xalq ta'limi vazirligidan uzib olib qizi uchun mana shu vazirlikni ochgan shahnozamidi mirziyoyeva yaqinda ko'zim tushdi uh, moskvaga rossiyaga borib o'sha uh, uh, maktabgacha ta'lim bo'yicha uh, qandaydir bir ilmiy ish ham yoqlagan himoya qilib kelgan mana ikki yildan keyin o'sha uh, nima deydi maktabgacha ta'lim vazirligi kursiga o'tirish uchun maxsus ochgan a mirziyoyevni qizi ishlasa u yerda kim yurag yetib u uh, sohani um, birorta bir xodimini aybdor deb topadi va unga jazo choralarini belgilaydi ana shu bog'chadan boshlangan jamiki korrupsiya va yeb ketdi ichib ketdilar mana o'sha bog'cha opani bergan ma'lumotlariga qarab aytib beraymi bular nima deydi o'zi soni boru saboqda yo'q masalan e, bog'chada e, e, elektrik shtati e, bor lekin odam ishlamaydi shu shtatga bog'cha mudirasi bitta o'zini e, qarindoshini nomini rasmiylashtirib haq oladi masalan bitta qo'shimcha qorovul farrosh sanitarka mana shunaqangi bir o'lik shtatlar deyilarkanmi bular tushunmayman shu o'ntalar bo'lar ekan shularga oylik yozishar ekan o'zlari yo'q kelib imzo qo'yib ketar ekan keyin oyligini olar ekan a bunga indamaydimi tepadagilar yo'q indamaydi nimaga indamaydi chunki ularga doliyasini berib turar ekan o'sha bolalarni ovqatidan urib qolishlar boshqa boshqa kirdikorlar endi so'ramang bolalar bog'chasini topshiryapmiz deydi imorat quraman deydi u bolalar bog'chasi bo'ladimi maktab bo'ladimi boshqasi bo'ladimi hammasi maket qurib ketadi imorat qurib ketmaydi pudesaiz jizzaxdagi tomi qulib tushganga o'xshab qulib tushadigan imoratlar quradi nimasi bor rakvinasi bor nimasi yo'q tagida suv tushadigan nima quvuri yo'q paqir chelak qo'yib qo'ygan shunaqa a bu turishda bir agar man aytamanda sizlar soxta bir mamlakatda yashaysizlar o'sha hammasi yolg'on asosiga qurilgan faqat xo'jam ko'rsin uchun faqatgina e, dushman Yalgan. ko'zi uchun yolg'on yolg'onlar asosiga qurilgan saroblar asosiga desam ha ko'rolmaslikdan gapiryapsan deydi meni hech esimdan chiqmaydi jurnalist dedim nimaga syomka qilib borganimda qanaqadir bino ochildi samarqandda alisher mardiyev hokim edi borib o'sha binoni ochdi yarmi bitgan ekan yarmi bitmagan ekan o'shani bitdi deb qabul qilib imzo chekib olgan hokimiyatdagi hokim hokimning qur viloyat hokimini qurilish bo'yicha movullari ishmandlar toshmandlar shunday yarmi bitgan yarmi bitmagan yarmiga chiroyli katta stenap qo'yib qo'ygan bo'ldi uyog'i ko'rinmaydi <laughs> binoni koridorni <laughs> <laughs> o'rtasiga <laughs> qo'ygan nima bitmagan tomoni ko'rinmaydi tamom buyog'ida shuni shunday borib shunday yirtib tashlasangiz u yog'i bitilmagan bitmagan chala qumshuvoq bino ko'rinib qoladi shunaqa qilsangiz qani o'shani qilolmadik o'sha paytlarda biz bunaqa holatlar qancha demoqchi bo'lganimki sal jur'atliroq bo'laylik sal jur'atga cür, oshno bo'laylik demoqchimanda qachongacha qo'rqib yashaysiz uni desangiz qo'rqasiz buni desangiz qo'rqasiz umuman olganda bilasizmi nima o'zbekistonda ikkita holat mavjud xalq hukumatdan qo'rqadi hukumat xalqdan qo'rqadi ishoning ey xalq halk, xalqim hukumat sizdan qo'rqadi nimaga unday deyapman komil ishonch bilan chunki agar hukumat xalqdan qo'rqmaganda edi xalqqa bunchalik nohaqlik qilmagan bo'lardim bunchalik zug'um o'tkazmagan bo'lardim kamchiliklarni ochayotgan shaxslarni qamaq qamaq av olmagan bo'lardim qo'rqqani uchun ham zulm mashinasi telbanoma aylanib yotibdi hukumat boshqaruvi diktaturaga asoslangan hukumat boshqaruvi nihoyatda xalqdan qo'rqadi va o'sha qo'rqituv mashinasi telbanoma ishlagani uchun ham xalq jabr chekib qolishdan qo'rqib jim o'tiradi har ikki quti bir biridan qo'rqib bir yashaydi o'zbekistonda siz bir narsani biling xalq hukumatni boshqarishi kerak xalq hukumatga hukmini o'tkazishi kerak hukumatni qo'lga olishi kerak xalq nima istasa hukumat shuni bajarishi kerak tamom boshqa gap bo'lishi mumkin emas shuning uchun oz bo'lsa ham jur'atli bo'laylik iltimos sizdan